Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah, mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi, mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. Do'zax va uning vasfi, do'zax ahllarining sifatlari. Alloh subhanahu va taolo jahannamga mukallaf farishtalarni qo'ydi. Alloh taolo aytadi: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون أي مؤمنلار sizler özlerinizni ve ahli ailelerinizni otini odamlar ve toshlar bo'lgan do'zaxdan saqlangizki o do'zax ustida qattiq dil ve qattiq qo'l Alloh o'zlariga buyurgan narsaga itoatsizlik qilmaydigan faqat o'zlariga buyurilgan narsani qiladigan farishtalar turib. Mana aytdik, haqiqiy zolim kimsalar o'zlariga ham zulm qilib, oilasiga ham zulm qilgan kishilardir. Mana oyatning mazmuni shunday edi. Ya'ni inson o'zi Alloh taolaning hukmiga yurmaydi, o'ziga zulm qildi. Xuddi shu o'zi itoat qilmagandek, oilasini ham Allohning ibodatiga buyurmagan erkak, ota o'ziga ham, oilasiga ham zulm qilgan bo'ladi. Sa'uslihi saqar va ma adroka ma saqar لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 yaqinda men uni saqarga jahannamga kiritajakman. Ey Muhammad, saqarning nima ekanligini siz qayerdan ham bilardingiz? Saqar nima? Agar Alloh bildirmaganda biz qayerdan bilardik? U biron kofirni qoldirmas, qo'ymas, balki kuydirib halok qilur. U 500 yillik masofadan insonlarga yaqqol ko'rinib turguchidir. Uning ustida 19 farishta qo'riqchilik egachilik qiladi. 19 ta farishta qo'riqchilik qiladi, egalik qiladi. Jahannamning zaboniyalari, jahannamning farishtalari Odam alayhissalomdan boshlab qiyomatgacha yashagan milliardlagan odamlarni azoblashlik ishini bor yo'g'i 19 ta farishta uddasidan o'tadi. Alloh taolo nima 19 ta qildi? Mana keyingi oyatda bayon qiladi. Wa ma ja'alna ashaban nari illa malaika وَمَا جَعَلْنَا عِدَّتَهُمْ إِلَّا فِتْنَةً biz faqat farishtalarni, do'zax egalari, qo'riqchilarini qildik va biz faqat kofir bo'lgan kimsalarni sinash uchun u farishtalarning sanog'ini 19 ta qildik. Mu'min odam Alloh 19 ta dedimi, iymon keltiraveradi. Endi munofiq bo'lgan kimsa nimaga 19 ta? Nimaga 21 ta emas, nimaga 18 ta emas? Alloh taolo aytib qo'yapti, fitnaga solishlik uchun, ularni sinashlik uchun. Jahannamning kengligi uning chuqurligi. Jahannam nihoyatda keng. Jahannam nihoyatda chuqur. Chunki Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida sahih hadislarda keldi, Odam alayhissalomga buyuradi: "Farzandlaringdan jahannam haqqini ajratib qo'y." Parvardigor jahannam haqqi nima deb so'raganida Alloh taolo aytdi: "Har 1000 ta farzandingdan 999 tasi do'zaxga, bittasi jannatga" dedi. Demek insonlarda mingtasidan bittasi jannatga kirgandan keyin qolgan 999 tasi do'zaxga kirsa, demek do'zax kengligi ishora emasmi? Alloh subhanahu va taolo jahannamning chuqurligi uning kengligi haqida nima deydi? Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti va taqulu jahannama hal min mazid. U kunda biz jahannamga to'lib bittingmi dermiz. U esa yana qo'shimcha bormi? 1000 tadan 999 tasini tashlab tursa, to'ldingmi desa, yana bormi deb. Sahih hadislarda keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, jahannamga bandalar tashlanar ekan, ular esa u esa jahannam esa yana qo'shimcha bormi deb. Alloh taolo uni oyog'i bilan ezadi. U ezilib bir-biriga kirishib ketadi. Shunda jahannam Parvardigor izzating va buyukliginga qasamki, yetadi, yetadi deb. Alloh taolo uni to'ldirib qo'yadi, Alloh taolo uni yetadi degizib qo'yadi. Bo'lmasa yana jahannam ziyodaligini so'raydi. Imom Muslim keltirgan sahih hadislarda Abu Hurayra aytadi, Rasululloh bilan birga edik. Rasululloh go'yo bir narsani eshitgandek quloq soldilarda, so'ngra bu nima? Bu nimani ovozi bilasizlarmi dedi. Sahobalar Alloh va Rasuli birinchi ro'yxatda. Rasululloh aytdilarki, bu
70 yil avval do'zaxga tashlangan toshning ovozi dedi. Tasavvur qilingki, bir toshni chuqurlikka qarab uloqtirsangiz, 70 yil muddat qancha tezlikda, qancha chuqurlikka tushib borsa, jahannamning chuqurligi mana shuncha bo'ladi. Jahannamning chuqurligi shunday bir katta. Uning darajalari bor. Mana jannatning darajalari bor deyiladi, jahannamning darajalari bor deyiladi. Daraja degani arab tilida yuqoriga ko'tarilish degani aytiladi. 4-chi daraja, 5-chi daraja, tepaga qarab chiqib ketishdi. Endi darajadir pastga qarab tushib ketishni aytiladi. Jannat yuqoriga qarab ko'tarilib darajasi bo'lsa, jahannam pastga qarab bo'ladi. Innal munafiqina fi zarkil asfali minan nar, falan tajida lakum nasira. Albatta munofiqlar do'zaxning eng tuban joyida bo'lurlar va ular uchun biror madadkor topa olmaysiz. Qiyomat qoyim bo'lganda deydi Alloh taolo Fir'avnni eng past jahannamning eng tubiga qo'ymanglar. Jahannamning eng past qismida munofiqlar bo'ladi va Fir'avn bo'ladi. Jahannamning eshiklari bor. Va inna jahannama la maw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. U kimsalarning barchalari uchun va'da qilingan joy shak shubhasiz jahannamdir. Uning 7 darvozasi bo'lib, har bir darvozadan ularning bir to'dasi kirar. Ali ibn Abi Talib aytadi. Jahannamning eshiklari bizni dunyomizga eshigiga yonma-yon turmaydi. Jahannamning eshiklari birini ostida, ikkinchisi, ikkinchisini ostida, uchinchisi. Pastga qarab, tabaqa-tabaqa pastga qarab tushib ketadi. Har bitta eshikdan o'tilganda u azob o'zidan keyingi azobdan yengilroq bo'ladi. Ya'ni eshikni oxirida pastga qarab tushib borar ekan, azobi yana ham shiddatlashib, qattiqlashib boradi. Jahannamga kirgan kishilar o'zlarining qilgan kufr isyonlari, gunohlarga yarasha ana shu eshiklarni birortasi to'xtaydi. Jahannamning issig'i, tutuni va qattiqligi. Albatta bu haqida juda ko'p hadislar, juda ko'p oyatlar keltirilgan, lekin vaqt tejashlik maqsadida qisqa bitta oyat, bitta hadis berib ketilmayapti. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal fi samumin va hamim. وَظِلِّمْ مِنْ يَحْمُومْ لَا بَارِدٍ وَلَا كَرِيمٍ. Çap zaman egeleri. Çap zaman egeleri bulmak ne? Baksızlıktır. Ular dozardan tınımsız esip duradigan, badanlarını ilmeteşi kılıp yubar uçu, samum şamalı ve kaynak su içi de. Ve ne salkın, ne faydalı bulmagan, kora tutanından ibaret soya astıda. Ularının soyası ham, mana şu cehennemliğin otudan bugün, cehennemliğin tutunudan bugün soyada. Ularının salkını, o'zi azob bo'ladi. Intaliqu ila zillati thalath shu'ab la dalilin va la yughni min al-lahab innaha tarmi bi shararin kal-qasr ka'annahu jimalatun sufr. Jahannam, jahannamda yonayotgan do'zoxlardan ko'tarilayotgan badbo'y tutundan iborat. Osmonga o'ralgan sari bo'linib ketgan 3 bo'lakli hech qanday salqinlik bermaydigan va do'zox alangasi ham to'smaydigan soyaga boringlar. Darvoqa u jahannam har tomonga har biri qasrdek xuddi sariq tuyalarga o'xshagan uchqunlarni otib turib. Qasrdek keladigan uchqunlar otib turadi, bu sariq tuyalarga o'xshaydi. Kitobda, sunnatda do'zaxlarning sifatini mufassal bayon qilindi. Dunyoda solih kishilarning peshvolari bo'lgandek, fojir kofirlarning ham peshvolari bor. Xuddi shunga o'xshagandek, jahannamga kirgan kishilarning peshvolari, boshliqlari bo'ladi, yetakchilari bo'ladi, zuomo deyiladi arab tilida. Peshvolari bo'ladi. Shubhasiz, jahannamning peshvolarining eng kattasi iblis alayhissalom. Avvalo kana ash-shaytonu yad'uhum ila azabis sa'ir. Agar shayton ularni o't azobiga chaqirib turgan bo'lsa ham, inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakuna min ashabis sa'ir. Aniqki shayton sizlarga dushmandir, bas uni dushman tutinglar. Shak shubhasiz u o'z firqasini, ya'ni o'ziga ergashgan kimsalarni do'zax egalari bo'lish uchun da'vat qilib. Odam alayhissalom tufaylik iblis jannatdan quvilganidan keyin Alloh taologa va'da berdi. Qiyomatgacha o'lmaslik xatini Allohdan olgandan keyin, qiyomatgacha o'lmaslikning va'dasini olgandan keyin Alloh taolaga qasam ichib va'da berdi. Izzatingga qasam, shu odam tufayli haydaldinmi? Shu odam bolalarini, zurriyotlarini oldidan ham, ortidan ham, o'ngidan ham, chapidan kelib ko'pini adashtiraman, juda ko'pchiligini
senga ergashmaydigan holda topasan. Hozirgi kunda qarab turadigan bo'lsangiz, odamlarning juda ko'pchiligi Allohga itoat qilmayotganligini ko'radi. Hatto musulmonman deyotgan, namoz o'qiyotgan ba'zi bir odamlarda ham hayotda qilayotgan ishga qarasang, u iymoni, dini, namozi taqozosi bilan yashamayotganligini ko'rasan. Alloh taolo senga ergashganlar bilan jahannamni to'g'rizaman dedi. O'zi inson biladi shaytonning gapi bo'layotganligini, faqat uni tamagisi kelmaydi. Jahannamning peshvolaridan Fir'avn yaqdumu qawmahu yawmal qiyamati fa'uradahumun naru va bi'sal virdul mavrud. U Fir'avn qiyomat kunida o'z qavmini boshlab borib do'zaxga tushirib, u tushiradigan eng yomon joy. Mana hayotda albatta kimdir kimgadir ergashadi. Biz ham o'zimizga qarayli kimga deyapti. Kimlardan o'rganyapti? Shayton, Fir'avn va shunga o'xshagan peshvolar hozir ham yo'qmas oralarimizda. Jahannamga olib keladigan ishlarning yana bittasi bu kibr. Allatina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Inson mutakabbir bo'lar ekan albatta jahannamga tushadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, jannatga qalbida zarracha kibr bor odam kirmaydi. Kibr nima? Bir kishi keldi yo Rasululloh dedi. Mana ko'ryapsiz, Alloh meni chiroyli qilib yaratgan. O'zim chiroyli odam bo'lgandek kiyimim zo'r bo'lishini xohlayman. Shu ham kibrmi deb so'radi. Rasulatlarki yo'qdi. Kibr batarul haqqi va g'amtunna. Kibr nima? Yaxshilab eshitib olaylik. Kibr haq so'zga unamaslik, haqqa unamaslik va odamlarni mensimaslik. Kibr u kambag'alda ham bo'ladi. Haq gap gapirilganda itoat qilmaydi, unamaydi, yo'q deydi, men o'zim aytganimni qilaman deydi. Hamda odamlarni mensimaydi. Mana shunday kishilar jahannamga boradi. Alloh taolo aytadi, bizning oyatlarimizni yolg'on degan va ulardan kibr havo bilan yuz o'girgan kimsalar esa do'zax egalaridir. Ular u joyda, do'zaxda abadiy qolguchidirlar. Hadisda jannat bilan do'zax tortishdi. Jahannam aytdi, menga jabborlar, mutakabbirlar kiradi. Jabbor odamlarga jabr qilgan, zulm qilgan kishilar, mutakabbirlar mana shunday bir kibr qilgan kishilar. Alaysa fi jahannama maslan lil mutakabbirin? Yo jahannamda mutakabbir kimsalar uchun joy yo'qmi? Jahannam ahlining adadi katta. Mana aytib o'tdik, 1000 tadan 999-tasi do'zaxga kirib, bittasi jannatga kirgandan keyin do'zaxning kengligiga shu so'z o'zi kifoya qilmaydimi hujjatlik? Darhaqiqat iblis ularning ustidagi men ularni yo'ldan ozdira olaman degan gumonini ro'yobga chiqardi. Bas faqat bir guruh mu'minlargina unga bo'yinsunmadilar. Hozirgi zamonda bo'layotgan zalolat to'lqini, har xil fitnalar, har xil firqalar, oqimlar, har xil bir botil maqsadlar bostirib kelayotgan paytda bularga adashmasdan haq yo'lda turgan mu'minlar misolida soni ko'p bo'lmaydi. 3-4 so'mda turib dinni sotayotganlar bor. 3-4 so'mda turib erkakligini sotayotganlar bor. Dayus deydi o'ziga yuk qilib olayotganlar bor. Mana shunday bir qiyin zamonda iymonda sobit turgan kimsalar 1000 tadan 1000 bo'ladi. Alloh taolo aytgan edi, la amla anna jahannama minka va mimman tabi'aka minhum ajma'in. Albatta men jahannamni sen bilan, ya'ni iblis bilan va senga ergashgan odamlar bilan to'ldirurman degan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadisda aytadilar, "Ey ayollar", dedi Rasululloh, "sadaqa qilinglar. Men jahannam ahlining ko'prog'i ayollar ekanini ko'rdim." Ayollar so'rashdi, "Ya Rasululloh, nima sababdan shunday bo'ladi?" Rasulatlarki, ular ko'p la'nat aytganlari va erlariga kofir bo'lganligi sababli. Ayol kishi Allohga kofir bo'lib do'zaxga tushmaydi deyapti bu yerda. Ko'proq qismi erlariga kofir bo'ladi. Eriga qanaqa qilib kofir bo'ladi? Qachon eridan bir norozilik g'azablanib qolsa, "Senda nima ko'rdim? Menga nima yaxshilik qilsan? Yaralgandan ko'ra mehnatdaman, sendan bir yaxshilik ko'rmaganman." Shu eridan ko'rgan ma'rufni inkor qilib kofir bo'lishligi bo'ladi va shu ularning jahannamga tushib ketishiga yetarli sabab bo'ladi. Ayollar sadaqa qilinglar. Jahannamning ko'proq qismi ayollar ekanligini ko'rdim Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Imom Muslim keltirgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar, azoblanayotgan kofirning ikki yelkasining oralig'i tez yuguradigan otning yurishidagi
üç günlük masofachalik uzoq bo'ladi. Ya'ni bitta kofirni jahannamda azoblanayotgan kofirni, bitta kofirni ikkala yelkasining o'rtasidagi masofa tez yuguradigan ot 3 kun tinmay yugurgan paytda qancha masofani bosib olsa, shuncha kengaytirib qo'yiladi yelkasi. Ulamolar aytadi, jahannamda kofir badanining har bir qarichi azobni yetarli darajada olishi uchun Alloh taoloning jasadini katta qilib qo'yadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jahannamda eng yengil azob oladigan kishi haqida aytdi. İmam Buhari keltirgan hadisda Rasululloh aytadilar, qiyomat kunida eng yengil azob beriladigan kishining oyog'ini ostiga cho'q qo'yiladi. Mana shu cho'q tufayli uning miyasi qaynaydi. Boshqa hadislarda mana Abu Tolib mushrik holatda vafot qilgandan keyin Rasulullohning amakisi unga eng yengil azob beriladi degan Rasululloh. O'tdan bo'lgan kavush kiygiziladi, uning miyasi qaynaydi. Agar eng yengili shu bo'lsa, Qur'onda jahannam ahlining liboslari, taomlari va ichimliklari haqida bayon qilinadi. Laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusminu va la yughni min ju'. Ular uchun biron taom bo'lmas. Ularning yemishlari faqat yegan kimsani semirtirmaydigan va ochlikdan xalos qilmaydigan dori'adan, ya'ni zaharli va badbo'y tikansimon o'simlik bo'lib. Yeydigan taomi shu bo'ladi. Inna shajarata zaqum ta'amul asim kal mukhli yaghli fil butun ka ghalil hamim. Albatta do'zaxning o'rtasida o'sadigan zaqum daraxti gunohkorlarning taomidir. U taom misoli qaynoq suvning qaynashi kabi qorinlarda qaynadigan, eritilgan, dog'langan yog'dir. Alloh taolo jannatni sifatlab bo'lgandan keyin aytadi. Azalika khayrun nuzulan am shajaratu zaqum? Mana shu jannat yaxshiroqmi? Yoki zaqqum daraxtimi? Haqiqatan biz uni, ya'ni zaqqum daraxtini zolim kimsalar uchun fitna aldov qilib qo'ydik. Ya'ni kofirlarga jahannamda zaqqum daraxti bo'ladi deganda, ha jahannamda ham yo'g'i o'tib bo'lsa, uni o'rtasida daraxt qanday qilib o'saradi, kuyib ketmaydimi deb shubhaga borishdi. Insonni yo'qdan bor qilgan Parvardigori, hamma tirik narsani suvdan yaratgan Parvardigori, jahannamning ichida kuymaydigan daraxtni yaratib qo'yishga qodir emasmi? Darhaqiqat u, ya'ni zaqqum, do'zax qarida o'sadigan bir daraxtdir. Uning butoqlaridagi mevalari xunukligida xuddi shaytonlarning boshiga o'xshaydi. Ko'rinishi xunuk, ta'mi xunuk, yegandan keyingi azobi xunuk. Jahannam ahlini qorinlari ochadi. Bas ular, ya'ni do'zaxlar albatta undan yeb qorinlarini to'ldirguchidirlar. So'ngra chanqaydi ular. Summa inna lahum alayha lashawban min hamim. So'ngra albatta ular uchun uning zaqqumning mevalarini ustiga qaynoq suvdan aralashtirib va ularni majburan ichilishlikka olib keladi. Yegani zaqqum, ichgani qaynagan suv qorniga kirgandan keyin bu narsa qaynatib yuritadi qorinlarini. Summa inna marji'ahum ila jahim. Keyin nima bo'ladi? Keyin dam oladimi ozgina? So'ngra ularning qaytadigan joylari yana albatta do'zax bo'ladi. Bu ularning yeydigan taomining azobi. So'ngra albatta sizlar ey qaytatilishni yolg'on degan gumrohlar, shak shubhasiz jahannamning o'rtasidan o'sadigan zaqqum daraxtidan yeguvchi, undan qorinlaringizni to'ldirguvchisiz. So'ng uning ustiga qaynoq suvdan ichguvchi, ichganda ham tashna to'ymas tuyalar kabi ichguvchisiz. Mana shu ularning jazo qiyomat kundagi ziyofatidir. Tuya agar chanqashlik kasalga uchrab qoladigan bo'lsa, tinmay suv ichadi. Ichaveradi, qorni yorilib ketib tushadi. Mana shu usulni o'ldiradi. Xuddi shunga o'xshagandek, zaqqum daraxtini yegan kimsani chanqog'i to'xtamaydi. Ustiga qaynagan suvni, jahannam ahllarining badanlaridan oqqan qon, yiring, zinokorlarning farjlaridan oqqan tasir badbo'y suyuqliklarni ichadi. Ularning yeydigan taomi zaqqum, ichadigan mana shunday bir najosatlar bo'ladi. Usuqu ma'an hamiman faqat ta'am'ahum. U joyda qaynoq suv bilan sug'orilib, u suv ichaklarini bo'lak-bo'lak qilib tashlaydi. Sahih hadislarda keltiriladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, agar zaqqum daraxtidan, ya'ni qanchalik zaharli, qanchalik bir noxush daraxt ekanligini bilishlik uchun quyidagi hadisga quloq solamiz. Agar dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, zaqqum daraxtidan bir tomchisi yer yuziga tomsa, uning ustidagi odamlarning hayotini fasodga aylantirib tashlaydi. Zaqqum daraxtidan bir tomchi tushsa, mana shunday bir katta yer sharida yashab bo'lmay qoladi.
Bir tanesi yer yüzünü buzup taşıyan olsa hayatını, şimdi yiyen tamamı, içerdiğin içindeki zakkum boyan, kafirlerin ahvalı kendine bulur. Onların tamamlarından gıslin. فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَا هُنَا حَمِيمٌ وَلَا تُعَامٌ إِلَّا مِنْ غِسْلِينَ لَا يَأْكُلُهُ إِلَّا الْخَاطِئُونَ Bas, bugün bu yerde onun için bir an dost madatkar yoktur ve bir an taam ham yoktur. Fakat yiyinden bölgen bir taam var ki onu fakat yoldan adaşken kafirler gibi yerler. Yiyinler neydi olan? هَذَا فَلْيَذُوقُوهُ حَمِيمٌ وَغَسَّقٌ وَآخَرُ مِنْ شَكْلِهِ أَزْوَاجٌ Mana bu kaynoq yiringdir. Bas ular o'shani totib ko'rsinlar. Boshqa azob-u uqubatlar ham o'sha tur, o'sha shaklda bo'lib. Imom Qurtubiy aytadi. Dozoq ahllarining tanalardan chiqqan suvlar deydilar. Ularni badanlarda oquvchi suyuqliklari, zinokorlarning farjlaridan chiqqan suvlar bo'ladi. Ular bu taom va sharobdan keyin suv so'raydilar. Zaboniyalar ularni sug'oradilar. وَاِنْ يَسْتَغِيْتُ يُغَاطِ بِمَا اِنْكَ الْمُخْرِ يَشْبِي الْمُجُوهِ بِيْسَ الشَّرَابُ وَسَاَتْ مُرْتَفَقَا Eğer onlar taşnalik şiddete geçirmek su sorasalar, eritilgen, dağlangen yok kabı, yüzlerini küdür göçü su verilir. Ne kadar yaman içindik o, ne kadar yaman cay o. أَقُولُ قَوْلِ حَذَا وَاَسْتَغْفِرُ اللّٰهِ لِي وَلَكُمْ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللّٰهِ وَبَرَكَاتُهُ